Orada Aleyha Mekikot'u kansalam. Keçi gekunda Brooklyn'de cüddeye vahşi, korkunçili vakıya yüz berdi. Bu, uke uzunu akasını, bütün ailesini, yani hatınını ve ikide yaş bolasını, 4-5 yaşlı yaş bollarını ve uzunu onasını bıçağlap öldürgen. Ve bu, afsus ki uzbe ailede yüz berdi. Ula bilan ko'p yildan beri qo'shni bo'lgan odam meni tanishim bo'lib chiqib qoldi va aytib berishligi bo'yicha o'sha bola narkoman ekan, ya'ni o'sha o'ldirgan ukasi narkoman va oilasida juda ham ko'pdan beri har xil konfliktlar, urushlar bo'lib kelgan shu paytgacha, to'g'ri bu birinchi marta emas ekan. Endi shunga qaramasdan nimagadir ham shu kichkina 3-4 yoshli bola bilan akasini oilasi bilan bu uka yashashda davom etgan. Nimaga? Nimaga? Endi buni obsuждать qilish niyatim yo'q hozirda. Просто bitta narsani sizlarga eslatib o'tmoqchiman. Odamlarning первичный oilasi bor. Ya'ni o'zi ответственность, javobgarlikni olib qurgan oilasi, ya'ni xotini va dunyoga keltirgan bolalari. И вторичный oilasi bor. Bu ulardan oldin bo'lgan oilasi, ya'ni aka-ukasi, boshqa qarindoshlari. Qachonki sizni vtorichniy oilangiz, birinchi oilangizga ugroza qilayotgan bo'lsa, har doim bolalaringizning xavfsizligini birinchiga qo'ying.